И hamma-hammaga salom, sizlar bilan Yashko. Bugun biz mana bunaqa serverda o'ynaymiz. Obunachilar, так, biza bu yerda judayam mini играlar ko'p. Xohlasanglar Survival, Bed Wars, Sky Wars, Sky Block, вот mana yana Lava Survival, Sky Wars, Zombie Apocalypse. Так. Bu yerda biza Lifeboat City bor ekan, ya'ni City One in the Camber, bilmadim bu qanaqa rejim. Mana kreativ modi bor ekan, qamoq modi bor ekan. To'g'riroq bu qamoq qanaqadir tushunmadim. Так, obunachilar. Bu yerda judayam, judayam выбор ko'p. Так, biza birinchi nimadan boshlaymiz? Mini играlardan birinchi masalan, mana buni o'ynab ko'ramiz. Capture the flag, capture the flag. Так, погнали. По-моему, bu tushunishim bo'yicha sizlar nimadir qilishinglar kerak. Ну, ha, hamma manimcha hamma o'zi bilan urushishi kerak. Men shu tuchkani yo'qotib yuboraylik-da. Ha, bo'ldi, tushundim bu o'yinni, obunachilar. Так, bu o'yinni tushundim men. Ovoz kачествоsi o'zgargan. Anaqa desanglar ko'rib turganinglardek. Chunki mikrofon oldim men. Tak, tak, tak. Bu yerda endi qayerda ularni anaqasi? Qani mana buni ketidan yuraylik, bilsa kerak menimcha. Tak, yetib olish kerak. Qo'limizdan mechni tushirmaymiz, qilichni. Tak, ana qizil anaqa yordam berish kerak bu. Cheater, cheater. Obunachilar, cheater bilan tushdik, yaxshi. Так. Погнали. Ребята, давай, давай, давай. Ketidan quylab o'ldirishimiz kerak. O'ldir chichqoq. Давай. U O, biz yutdik. Hey, hey. Yaxshi, obunachilar. Так, men qanima? Mana 8-o'rinda ekanman. Cho'ti buni interfeysi qotarkan obunachilar. Telefonni qotiryapti. Escape bosib yuboraylik. Так, bu nimadirlar deyotibdi, tushunmadim baribir. Keyingisi endi. Так, mini game selectorga o'tamiz. Oh, bo'ldi, kirdik. Sal qotyapti endi, kutib turamiz, chunki bu serverda judayam, judayam ko'p narsalar ishlatilgan. O'shaning uchun sag'al qotishi mumkin. Так, u o'yinga bosh qaytib kirmayman obunachilar. Tak, tak, tak. Oy, oy, oy. Survival Games. Давайте mana shuni o'ynab ko'ramiz. Solo duo o'ynaymiz. Chunki duo menimcha yaxshiroq obunachilar. Так, mana shu chatni qayerdandir o'chirib qo'yish kerak edi, jonga tegdi. Keyin anaqasi sizlar bilan survival ham qilib ko'ramiz, agar vaqtimiz yetsa. Так, boshdan. Parkour o'zi yaxshi o'ynayman obunachilar. Prosta endi sizlar ko'rmagansizlarda qanaqa o'ynashimni. Aha. Ko'rasizlarmi qayergacha bordim? Ko'rasizlarmi? Так, bo'pti. O'yinga kirganimizdan keyin 23 sekund qoldi. O'shani kirganimizdan keyin men sizlarga videoni kamerani yoqaman. Так, obunachilar, mana o'yinimiz boshlandi. Xo'p, qanaqa o'yin ekan bu? Nima qilish kerak ekan? Ha. Так, так. Nimaga men bunaqaman? Давай, ketdik. Oppa, tushundim, tushundim. O, tushundim obunachilar. Tak, tak, hamma narsalarni quritib ketishyapti. Siqirtlar. Quritib, quritib, quritib ketishdi. Tak, menga hech nima qoldirishmabdi. Hech nima. Tak, bo'lmasam ketdik. Biz выживание qilamiz yoki fight qilish kerak ekan bu yerda. Qoch, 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 qoch. Qochamiz, qochamiz. Qochamiz. Oh. Obunachilar, qochamiz, просто qochamiz. Так, hech kim kelmayapti. Yaxshi. Hatto hech nima berishmadi, chunki tushunganim yo'q bu o'yinni boshida nima bo'lishini. Так, anularda уже меч железный. Manda просто топор, ovqat ham yo'q даже. Уже kimdir o'ldirishdi. Так, o'ldirishdi narsalarni olib olish kerak. Oppa. Ha, bo'ldi. Понятно. U kreativ, lekin hech nima ololmaymiz. Yaxshi. Spektator tool. Так, obunachilar, nima qilamiz? Boshdan o'ynaymizmi yana? Mamati обучениyalar jonga tegib ketdi вообще. Так. Ну, давайте boshdan o'ynaymiz. Next match ketdi. 55 sekund bor ekan. Men o'yin yana boshlanganda sizlarga yoqaman. Так, obunachilar, ko'rib turganinglardek o'yinimiz boshlandi. Так, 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 так. Самым наверху, по-моему, идти. Ey, nima qilsam etdi? Так. Так, так, obunachilar. Понятно. Итак, obunachilar, biza yana bir marta survival games kirayotganimizda o'chib qoldim. Ya'ni video просто telefon qilib qolishdi. O'shanga endi men chiqib ketishga harakat qilay, videoni o'chirib turishga harakat, nima deyapman? Videoni o'chirib turishga qaror qildim. Nimagaki qotib ketdi. Qotib ketdi emas, o'sha telefon qilishdi. Tushunasizlar endi, qo'yib bo'lmaydi. Tak, hozir yana 36 sekund bor ekan. Yana o'sha gap. Tak, obunachilar, mana o'yinimiz boshlandi. Tak, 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 tak. Tak. 6 sekund bor obunachilar, davay, davay. 3, 2, 1. Так, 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 погнали, погнали. Меч, меч, меч. Так, olib bo'lishdi. Так. Так, olib bo'lishdi. Ну, men ham хороший narsalar oldim. Bu yerda выживаться qilsa bo'larmikin, a? Так, mana shu bolani mazasini qochiramiz. Так, obunachilar. Так, Oy, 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 topori bor ekan. Qoronchida obunachilar. Voy, qoch, qoch, qoch. Nimagadir menga bermadi unaqa narsa. 14 minut bor. Novichoklarga tashlaymiz. Novichoklarga ketdik. Internet qotyapti lekin bitta ko'ramiz. Slavsini. Ну, bo'ladi. U rahmat. Abdushi. Ey, bili. Qoch, qoch. Mana shu o'yinni shu omadim kelmadi, omadim kelmadi. Ketdi. Следующая игра. 17 sekund как раз sizlar bilan ungacha parkour qilib turamiz. Давай. Qatigacha borar ekanman. O'tgan gal qizilgacha boruvdim. Bettiga emas, bettiga ham emas. Hop, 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 hop. Hop, mana mana shu yerga keluvdim. Так, hammaga har xil narsa berar ekan. Ну, odamchalar teksturlar endi skachat bo'lyapti. Voy. A, quritib ketishdi уже. Quritib ketishdi. Qurol qolmadi bizaga obunachilar. Da. Hammasini olib, quritib, har doimgidek biza ulgurmadik. Ну, nima deymiz? Kamonlar bilan op. Секретный сундук bor ekanda. Ye, ye, ye. Qayerdan qanaqa qilib bu yerda bunaqa mahorat? Ukajonim. Так, balandroq gapiraman. Mikrofonim borligini bilinglar. Bizga секретный сундук lar kerak, anu bolacha topgandek. Ну, hech qayerda ko'rmayman bunaqa секретный сундук chani. Qayerda bo'lishi mumkin? O'zbek tilida tashlab ketdimikin yoki de? Mana mana bitta prям mana mana bitta turibdi, lekin пусто. Ну, может быть, mana bitta ham bo'lishi mumkin. Qidirish kerak, qarash kerak obunachi. Вообще любой joyda bo'lishi mumkin, так что так. Bizga секретный сундук chalar kerak, секретный сундук lar. O, шлем. Aytabi, rahmat shu shlemga ham. Так, ну, секретный сундук lar bu yerda, по-моему, yo'q, да. Ну, пусто, как всегда, да. Ну, zo'rg'a qidirib topasan, lekin ichi пусто bo'ladi. Uy! U qayerdan kelib qoldi bu? Maraz. Ну, давайте boshqa o'yin o'ynaymiz. Masalan, buni o'ynadik. One in Camber. Oh, mana bunaqa ekan bu. Lava Survival. Mana mana buni o'ynaymiz. Juda qiziq o'yinga o'xshayapti obunachilar. Так, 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 так. Tez-tez kira qolsa, yaxshi bo'lardi. Вот, lava. Ну, qotatdim, по-моему. Так, mana bunaqa yozamiz. Xo'p. Так. Так, inglizchaga o'tkazib olishimiz kerak. Xo'p, давайте. Yaxshi. Har doimgidek qotadi. Chunki bu yerda игрок lar вообще много. Nima bosdim hozir? Nima bunaqa yaqinlashib qoldi? Tushunmayman. Теперь можно найти здесь. Ну, nimagadir yaqinlashib qoldi. To'g'rilanib ketsa kerak. Da, to'g'rilanib ketadi, xudo xolisa. Так, ketdik. Error while transfer, please try again. Так, ладно. Bo'lmasam boshqa o'yin o'ynaymiz obunachilar. Zombi AKP. Mana shuni o'ynamayman. Defend Corner Arena Zombie Run. Так, mana buni o'ynaymiz. Yo'q, hali ham shunaqa bo'lib turibdi. Nimani bosish kerak bu yerda to'g'rilash uchun? Hamma narsani bosib chiqolman obunachilar. Так. Настройка dan bo'lgandir. Nimagadir qotib qoldi. Yo'q, o'zidan bo'lyapti menimcha server. Vote on map. Так, boshidan kirib chiqamiz. Men ungacha o'chirib turaman.